televideniye ma'naviyati o'chog'i. Unda berilayotgan har bir ko'rsatuv tomoshabin ongiga ta'sir etmay qolmaydi. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, anglaganingizdek bu O'zbekiston tarixi telekanalining O'zbekiston televideniyasi tarixiga bag'ishlangan ko'rsatuvining yana bir soni. Mana bugungi ko'rsatuvimizda yana sirli dargoh bo'lgan televideniyada ishlagan va u yerda bo'lgan hodisalar, tahririyatlar, rejissyorlar haqida va umuman televideniyaning sirli holatlari haqida gaplashdi. Albatta ustoz. Ustoz, mana ko'rsatuvlarimiz davomida ketma-ket turli xil muharririyatlarni yoritib kelyapmiz. Aslida eng xolis bahoni tomoshabin beradi va ular uchun shunday ko'rsatuvlar bo'lganki, mana shu ko'rsatuv telefilmlar ketayotgan vaqtda bevosita tomoshabinlar ekran qarshisidan bir qadam ham siljishmagan. Shunday ko'rsatuvlarimizdan yana biri haqida bugun suhbatlashsak, bu borada siz nima maslahat berasiz? Juda yaxshi bo'ladi-da, Yulduzxon. Masalan, biz avvalambor biz shunday ko'rsatuvlarni to'g'risida gapiryapmizki, u ko'rsatuvlarni odamlar sevib kutgan. Programmal bo'lardi, o'zi dastur. Dastur tagiga chizib qo'yishardi. Masalan, sevimli ko'rsatuvlarni tagiga chizib qo'yishardi. Masalan, shanba kuni televizion miniaturalar teatri. Yoki shanba nonushtadan so'ng shunaqa bo'lardi. Birinchi, endi keling, bo'lmasa mukammalroq tele miniaturalar xususida gaplashsak. Lekin tele miniaturalarni boshlangani men televideniye kelmasimdan oldin bo'lgan. Avvallari radioda, kinoda, masalan, kulgili voqealar sodir bo'lardi, komediya kinolar chiqardi. Ana shu komediya kinolarini asosida televideniyada birinchi televizion miniaturalar teatri paydo bo'ldi. Istiqbol egalari degan ko'rsatuvimiz bo'lardi televideniyada. Anvar Karimov rahmatli avtor edi. O'sha istiqbol egalarida 5 minutli lavha bo'lardi. Satira va yumor. Satira yumor uni endi Meli Mahkamov rejissyorlik qilardilar. 5 minutli satira yumorga Elbek Musayev, Alp Jamol, Ergash Raimov asosan Said Ahmad yozib berardi. Kichkina-kichkina lavhalarni ham avtorlari bo'lishardi. O'shani Meli Mahkam sahnalashtirib, 5 minutli lavha bo'lib ko'rsatilardi. Keyin shunchalik xalqimiz qiziqib ketdiki shu satira yumorga. Keyin Elbek Musayevlar, o'sha rahbarlarimiz, Meli Mahkamlar o'tirishib, maslahatlashib, kelinglar shuni sal kengaytirib kattaroq qilamiz, chunki xalqimizdan xat juda ham ko'p kelyapti. Satira yumor, endi satira yumor hayotdan olinardi. Endi faqatgina shu kulguli narsa emas edi, insonlarni bir kamchiligi, bir-biriga bo'lgan munosabatidagi kamchiligi yo bo'lmasa munosabatidagi yaxshiliklarni ko'rsatlardi. Xalqimizni juda ham mana qiziqtirib, xatlar kelaverardi. Juda ko'p xat kelardi. Shundan keyin Elbek Musayev satira va yumor yozadigan yozuvchilarni chaqirishib, maslahat qilishgandan keyin shunga kelishildiki, miniaturalar teatrini tashkil qilamiz. U endi 5 minutlik emas. Temaga qarab ko'paytiramiz deb shu televizion miniaturalar teatri dunyoga keldi. Kimda pichoq bor, mana shu olmadan bir artib. Yaxshi bo'ladi. Menda bor, menda. Mana. Voy voy. Menda ham bor. Shu ham pichoqmi? Shoda olib. Voy voy, mana. Bay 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 bay. Olmaz, olmaz, olmaz. Voy, zap pichoq ekan. Qalaman bitta ko'ring. Qanaqa ochiladi bu? Endi bitta ko'ring, bitta ko'ring, bitta ko'ring. Qani. Jami ham o'tkir duro. Buni qarang hali. Oddiygina hali. Voy voy voy, boshqa qanaqasi yo'q. Tumzoq o'xshib o'xshaydi. Hamma xususiyati, hamma zo'rligi mana shu oddiyligida. Bezagini qarang, bezagini. Bezagini. Shukuru. Bir xosiyati bo'lmasa buni Eshmat Karimovich olib yurarmidi? Qani mana bir shik ko'r. Hizmati bor buni. Qani. Voy voy voy. Og'izlarini qarang. Voy voy. Buni dengiz tevdi o'sib chiqadiganligi o'simliklar bor o'sha. To'lqin, to'lqin. Voy bezaylarni olib kelganini qani qani. Biz suv ochadi mana buni. Voy. Bunday qilib ochadi. Voy voy. Olmasa, qo'l. Polisga endi mana, mana buni qaranglar. Shukr. Mana bu bezaylisining ahvolini qaranglar.
Vay vuv, zilzem bile. İçige korkaşım kuyulgen mi? Hanak kurtarıyorsunuz, o da halim. Halim dedi, tumsağ mı? İtbal olmaz. Yok, itbalı korkşuydu. Can itbal olmaz de. Halim, halim, halim. Vay vay, hakikaten namı çoğu. Zilzem bile. Dur, kare, kare. Tanımam bir kore işi. Oh. Dediğinizde Kailman Orta Halim'i karayın. Universal pişap kokşaydı. Hayırdan aldınız mı ne? Karayın, hamma narsa joylaştırılgen ha? Oo, bunu karayın. May karayın, şu... Hazır, almıştırsak kara bular ki ne? Kanda bular ki ne? Akar... Niki... Mayli, roziman. E balam, ana bu sizga, ana oling, ana ana. Qani, qani bir ko'ring, bir ko'ring, bir ko'ring, bir ko'ring. Bir qarang. Oo, buning ichiga ancha narsalar joylashtirilgan ekan. Shkovlagacha ham bor ekan. Oltin baliq. Yo'q, oltin emas, oltin baliq. Laqqa baliq. Tilla suvi, voy voy, oltinning o'zi. Sasa. Ko'zini qarang. Yo'q, tayyor, vaqtimiz. Bey, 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 tırcını karay. Ha, bey, balık, balık. İsmet Karimuç, aslı bu özlerine etelgen, özlerine yarışken eken o, adası başkalarını kolu yürgen eken. Balık, balık, İsmet Karimuç. Lale. Çağlar ege egesini joy joyunu toptu. Vay, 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 sazana, sazana. Şunca narsası var. Temir parçasından harap kusaklanan bıçakçam. Başlığını kolüge öttü yu. Tillege aylandı kaldı kaldı. Kuzunu karay. Kuzu barmak dökküneye. Maray bu. Maray bu. Ey abroyi mübarek. Temirtay bıçakçam. Bu vaxtta endi satir ve yumurda aktyorlar özümüzden televizyonda işlediğerler olardı. Bu Ergash Karimov, Hasan Yoldaşov, keyin Sadir Ziyavuddinov, Sadir akamız vardılar. İlk kız ayollardan bitti maniydi. Maşı Türk kişi minyatür tiyatrda haftada ertelab ketilardı. Ertesige keyin yana kaytarıp verilardı. Şuna kılıp, taşkil kılıp, şulamınan birgelikte taşkil kılıngan. Keyin-keyin bo'lsa yana kengayib bordi, teatrga aylandi bu. Sekin-sekin teatr aktyorlarini chaqira boshlashdi. Bundan Baxtiyor Ixtiyorov keldi, Husan Sharipov, Xayrulla Sadiflar va shunga o'xshash teatrdagi satira va yumorni yaxshi olib boradigan aktyorlarni chaqira boshlashdi. Ayollardan chaqira boshladi. Ana undan keyin Roza Karimova ham kelib kirdi. Keyin miniatyuralar davom etadigan bo'ldi. Bu xalqni yuragidan juda ham yaxshi katta joy oldi. Boshida o'sha miniatyurada nima Meli Mahkamov ko'p boshlardi. Undan keyin Ergash Sultonov degan rejissyorimiz bo'lardilar. Keyin Mirabbos Mirzahmedovga o'tgan. Mirabbos Mirzahmedov keyinchalik o'shani olib boradigan bo'ldi. Men o'qishni bitirib kelgandan keyin yoshlik studiyasiga ishga olinishgan mani. Oldin shu rejissor yordamchisi bo'lganman, keyin rejissor assistent bo'lganman, keyin rejissor bo'lganman. Keyin bir necha yil yoshlik studiyasiga bosh rejissorlik vazifasini bajarganman. O'sha davrlarda televideniyada yangi ochilgan vaqt televideniyani hamma jonli ketadigan vaqt videolar yo'q vaqtda istiqbol egalar degan telejurnal bo'lardi. U vaqtda hamma ko'rsatuv telejurnal shaklida ketardi. Sahifa-sahifada jurnallarga o'xshab, sahifa-sahifa bo'lardi. Istiqbol egalarining oxirgi sahifasida bir gal dramatik narsa ketardi, ikkinchi gal hajviy narsa ketardi. Satira yumorga boy narsa. O'ynadan o'pkalamadigan bo'lardi. Sallaqasi. O'ynadan o'pkalamay ketib ketdi, davom etib ketdi. Keyin nima bo'ldi-yu, shu rahbariyat kelar, o'yindan o'pkalamani alohida qilaylik deyildi. Keyin o'yindan o'pkalama hajmi ko'rsatib ketdi. Mana shu arsli o'ynadi. Ularga qo'shilib Hamza teatrining arslari Aman Turdiyevlar, G'ani Azamlar, Turg'unxon Turayevlar qatnashgan. De
yaxshi ketib turdi. 50 insonni ketgandan keyin keladi deyildi. Endi har haftada televizion miniatura teatr tashkil qilamiz. Miniatura bo'lsin. 40 millatli miniatura. Shanba kuni kun chiqib ketadi. Yakshanba kuni kechqurun ikkita axborotni o'rtasida ketadi deyildi. Ana shundan keyin biz shunga qarab tayyorladik. Men meni mahkam resorlik qilardilar u vaqtda. Men ularga assistentlik qilardim. Ular ish yomon ketmadi, tomoshabinlar mazah ko'radi ham bo'ldi. Meli Mahkamov ham o'tgan muzikani ham juda ham chiroyli qilib tanlaganlar-da. Mana shu miniatura boshlanishdagi nimani muzika boshlansa, ko'chada yurgan ham, yo bo'lmasa, "Ya, miniatura boshlayotganingizga tezroq uyga bora qolinglar" deb, yo bo'lmasa, programmaga chiqilardi. Programmani belgilab qo'yishib, palon vaqtda miniatura teatrini ko'rsatadi. Shuni borib ko'rishimiz kerak deb ishdagilar ham uyga ketardi. Shanba kuni ketib, bazar oddiq kuni ketmagan qoldi. Butun maktab o'quvchilari, talabalar, ishchilar shanba kuni ko'rardi, maktabdan qolib bo'lsa ham ko'rardi, institutdan qolib bo'lsa ham ko'rardi. Oddiq kuni imkon bo'lmay qolardi. Shunda maktab direktorlari shikoyat qilardi, o'qituvchilar shikoyat qilardi, jon o'rtoqlar, miniaturani vaqtni o'zgartiringlar, bizning bolalarimiz maktabdan kelmay qoldi, darsga kelmay qoldi. Miniatura to'g'ri bo'lgandan kelishyapti degan gaplar bo'ldi. Birinchi o'sha vaqtda ko'proq tanqidiy, oilaviy mashmashalar, er-xotin mojarosi, masalan, bizga Said Ahmad sotib yozib berganlar, Hasan Yo'ldashev bilan men birga partnyor bo'lib chiqardik, qilichmi to'qmo degan nimani yozib berganlar, yetta er-xotinning janjali. Kiyim talashgan, menga anaqa qilishmi to'g'madi, baribir aylanib kelib-kelib, er-xotin bir-birimdan yana ahil bo'lib, yarashib, qo'limini mundoq qilib, qilichmi to'qma bo'ldi, boshqa urushmaymiz degan mashaqalarni ko'rsatganmiz. Qaysi mavzu muhim bo'lsa, shuni nima qilardi, keyin aytishardi, mana mana bu mavzu juda ham muhim, shu haqida yozinglar deb. Shundan keyin avtorlarimiz nima Elbek Musayev asosan Jamoliddin Asomiddinov, Ergash Rayimov bir xil mahalda, hatto Mahkam Muhammedov ham juda naqaqa zo'r va sho'r degan mana asar yozib berganlar. Men bilan Hasan Yo'ldoshev o'ynagan, xotini zo'r, uni sho'r qurgan degan ma'noda bo'ldi, lekin aylanib-aylanib kelib hammasi chiroyli tomon bo'ladi, ahillik bilan, yaxshilik bilan. Bunaqalarni hammasi bilasizmi, xalqimizning tarbiyaviy ahamiyatiga juda ham katta edi. Mana shu oilaviy bir-biriga bo'lgan munosabatlar, mahalladagi bo'lgan munosabatlar hammasi xalqimizga yoqadigan, tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan miniaturalarni yozib berishardi. Ayniqsa Said Ahmad juda ko'p yozib berardi. Ayniqsa Said Ahmad yozganlarida boshqa birovlarga naqqa berib yuborishmasin rejissyorlar boshqa deb Tamara deb yozib qo'yardilar, tegiga chizib qo'yardilar. Tamara o'ynaydi buni. Buning xarakteriga mos deb. Shu shandot ayollarni menga yozib berishardi. Shu o'ynab nima qilganman. Thank you.
Said Ahmad aka juda faol odam edilar. Voqeani aytib bersangiz bo'ldi. Shunaqa tema kerak hozir mana bunaqa mavzu bo'lsa yaxshi bo'lardi desangiz. Bo'ldi, ertaga keling dedilar. Ertasi kuni Ergashga uylarga chopqilab borardilar. 3-4 ta o'kelardilar. Ba'zan ko'ngillar to'lmasa Said Ahmad aka o'zlari kelib hali o'qish jarayonida, ssenariy o'qish jarayonida kelib o'tirardilar. Yaxshimi, yomonmi, ma'qulmi, ma'qul emasmi o'shularni ko'rib o'tirardilar. Yana bir kuni Shukur Burxonov telefon qilib chaqirib qo'yadilar. Bizga kelib ketinglar. Mani fikrlarim bor. Ke man meni mahkama Elbek Musayev, Ergash Karim borganmiz Shukur Burxonov uylariga. Ne o'sha televizion miniatura teatri haqida nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida, rollarni qaysi rolni kim o'ynash kerakligi haqida, qatta qanaqa talaffuz qilish kerak, qaysi so'zga urg'u berish kerakligi haqida juda yaxshi gapirdilar. Chunki endi u odam buyuk aktyor, ko'p yillar teatrda ishlagan, shuning uchun hamma narsani biladilar. O'sha bizga o'rgatdilar, o'shandan keyin biz ularni gaplariga quloq solgan holda yangi aktyorlarni jalb qildik, o'sha diksiyasini ishladik, qaysi bir ohangda to'g'ri gapiryaptimi, noto'g'ri gapiryaptimi shunday qilish. Undaga e'tibor bergan bo'lsangiz, bilmayman sizlar ko'rganmisizlar yo'qmi, ba'zan shunaqa voqealar bo'ldiki, hamma rolni Ro'za Karimovani o'zi o'ynadi, ayol rollarni. Xo'p, talaba bo'ladimi u yo kampir bo'ladimi, boshqa aktyorlarni ham jalb qildik. Ba'zan kambir bo'ladigan bo'lsa, Mazur Hamidovni taklif qildik. Talabalarni teatr institutini bolalardan chaqirdik, shu estradaga, shu moyilligi, satiraga moyilligi bolalarni tekstlarni berib yuboramiz, o'qib chiqishadi, keyin berishadi. Ko'p e'tibor bergan bo'lsangiz, uchrashuvlarda Hasan Yo'ldoshov bilan Ergash Karimov ikkalasi so'z o'yini qilardi bular. Haqiqiy so'z san'atining ustalari bular. Hozir javobli bilan o'sha mimika so'zni yetkazib berish, so'z ohanglarini o'ynash qoyil qolish kerak. Haqiqiy san'at egalari bo'ldilar. Menda bitta taklif bor o'rtoq. Menimcha shu vaqtakami borganlarman. Menimcha sizga ham zo'r, gapga ham zo'r. Yo'q, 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 yo'q. Otam qo'shni ko'rganda mana shu yerni bog'bon ekan deydi. Yo'q, hal urushqoqroq ularni o'ynardik, bizaga berishardi. Mana shu ssenariyni olib kelishim bilan hammasi o'tirishardi-da, keyin o'qib chiqishardi. Endi men ularni ichida yurardim deb doim. Lekin o'qishardi-da, bu bunga deb lekin rollarni bo'lishardi, Lekin yozadigan odamni o'zi yozayotganda har bir aktyorni xarakteriga qarab yozib tegi yozib qo'yishardi, falonchi o'ynasa yaxshi chiroyli chiqadi deb. Masalan, Ergash Karimovga bergan rolni Hasan akaga bersa bo'lmaydi. Hasan akaning yo'nalishi boshqa. So'zi yetkazib berishi boshqa. E'tibor bergan bo'lsangiz, masalan, oxirgi yakunni ko'pincha Hasan akaga qilardilar. Alabay deb qolishlari bor, lavlarni tilan chiqarish. Hasan akaga Ergashkada anqayib qolishlar, bunday qilib bunday qilib qarashlar bor, ko'z o'ynatida bunday qarashlar bor asar yakunida. Lekin asosiy rejissyorlarni ishi bu yerda nimada? Birinchi galda shu kadrni to'g'ri olish, tomoshabinga taqdim qilish, operatorga to'g'ri komanda berish, qanaqa plan olish kerak, qayerdan olish kerak, qaysi nuqtadan olish kerak, o'shlarga e'tibor berish kerak. Keyin
مثلاً سر کالجی سیناریو کردم. اوه اکتورلگه بول وکنید ده بلیشیش کرده. کوره بو رول کیم اونا آلاده؟ مثلاً اوه ایرگشه که بیرون رول خیتالگی بیرون میده. یا که وقت قادر بی بیرون میده. اولانی گونانیش باشگاه. اولا تالکن کلیش باشگاه. یا تو رو اولیم اونی گرده. لیکن ایرگش کریم چل چکار میدوله؟ همه گپ شد. شونه چون برنچی گلده ریسور اوش اثر رو مضمونه قرب طور رول تقسیم بلیش کره با مثلا بو میدن اونا که کادر رو نمیدن باشنش کره قیس کادر رو باشنش کره قیس اجراشن رو باشنش کره الان شو کت رو رونیدن باش تیار مستس؟ تیار من اترت سگا؟ تیار من جده یخش مرزت های؟ وزیم سه؟ عادل شهر آمانویچ؟ من السلام علیکم یه بیرم لریز مبارک بوسن وزیم یه بیرم یه بونه قرنگه یه اوچرش کن جایمز قرنگه ها؟ قرنگه بر ایک کن نم برم نمه بولده نمه بولده بر بیاغم بر بیاغم سنچب سنچب آغریدم سنچب تارتب اپینسید مدم اپیند کوکس شناخه بوسه هیچ کسی یک آبتشیمیز ادرات سقلمیز اوز قرنگی اوچراش پاگن جوایمیز قرنگی عادل شهر امالو چیچ قیالده یه اولرسه بوله یلا قنقه کنده دیگه بایرم دادم های تردن اولم تا تا منم اوچراش بیده ادم ادم منم اوچراش اوی تارتمه مهلن خوش مرزتای سن وزو بیر یک قلق اخ کم کن ای سیزده ما اوشه این ستاقی یورگنم ده اگر سیز بومگنیز ده دومم تو بارشاره ده سیز براز کنگر آقا گنزا خاتیز پروفیسر لیم دیکن اتم ریکتر اتم همه سی میر اطرافم ده گرده کپل ای بوم کن حالی انده کملیگمزی کارو قویستن دو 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 بس کملمنم معامله دو بلمز کملر بزنی گفمزی اکی خمیده هشین آدم لرم ملو قویستن دو خوش سین وزی بیر یک قندی قیب قلدیم من اشکیم یک قنگره قودم وزم گفلشک گلدم سیزگه یقلیگمز سیکین نه باش ورش که ایددم بلسیز ما بر عجایب واقعی بولده دیگ میندن آلدن اشلی دیگن منشو مین ارنم ده اشلی دیگن حالی هم کسبم میندن بر کلم آلدن بیترگنه ده شده این مین منم نقل لاتون چه گبلشش که حرکت خوده دستن چه قابده وی وی هیچ قصیه هیچ قصیه شرط آتشی بزلا شنه قلب کگین از گنه وقت اتکنده کین اوز عریضه سگه بنا آن سکینگی نه اشتم بوشب کت باش ورچ میزم آلدم مینگه سال غلط را قرار گرده که که اینجوست که ریکتر که قنگ راقب ده ریکتر سیزمینم مینی یقل لگم من عیدب ده عید کنده که معامله سو اموما اوز گرب کت دیم این سیزده با بر واقعی عید برگرده مزاق لیب کل گرده دیست او شای بقا بول های ده برزت های های سبر اسم ده بولد دیست سالر که بوز هلری من بیت توزم من اسم ده کلرن مین تسی که من اونون ده قوارین یه بو کشینم من دا قوار ریندی نیچ مراتبه اید کن من هیچ کم گفم اکی گرم اینده خوش بری کچره سر سر وزی بیرده و از سین تیقلی افزار یوه نمالر دیف سیس عادل شهر آمانویچ براج میز براج آه اپیراتی قلما مره؟ آده سن؟ مین؟ اپیراتی؟ آده سکپل بلن ها بومسان چو لما پساداق لامدم بینگه قرائی بینگه قرائی سیز مینگه شون چه یخشلی قدیس مینم بر قولمدن که یعن یخشلی قیتر میمن بلدیز من سوز سقل من خوات را من نمه خالصی شون ایتین که من یا آرد میمز بیتا اکل بولده اکل ده که شرط ده یارمز کچکنه گنه کپمز شون چه بوسه بولده که یه قریمز چپتم اوندم اپیندیسی سین منه اپیره هده یه دمه خرین سیزیم بر چکن ایشیز بز یادسوی با میده تاخته شنو مانویچ منه من قولمده که یه خمه نرسن خلمه
bir iltibosim Mirzo to'y. Yo'qotir olmang, kerakli bir boshqa xonada meni qonadi qomitdan keladigan bo'lmaydigan narsani shartta olib, shartta olib tashlayman. To'xta. Boshqa bir operatsiya qiladigan doktor yo'qmi? Yo'qda. Yo'qda. Hozir bittasi kasal bo'lib yotibdi. Bosh vrachimiz komandirovkaga ketgan. Men o'zim qolganman. Xavotir olmang. Ha? Xo'p, meni bir sendan iltimosim. Qanaqa iltimos? Xo'p degan. Men uchun. Xo'p, xo'p. Men senga yaxshilikni albatta yana. Ayting, nima ekan? Ko'pini qilay. Shu bitta boshqa doktor top. Meni operatsiya qilsin. Men seni aspiranturaga kirgizib qo'yay. Doktor bo'lgin. Boshqa bir aspiranturaga dedingizmi? Qaytish yo'q, ha? Yo'q. Kelishdik. Kelishdik. Meni siz aspiranturaga, men sizga boshqa qo'lingni o'rdirsin bir xirurg olib kelaman. Kelishdik-a? Rahmat. Esingizdan chiqmaydi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bo'ldi. Odil Shiromanovich. Aspirantura esingizdan chiqmasin. Yo'q, yo'q, chiqmaydi. Qaylanay. Bayramlarni yaxshi o'tkazing. Men hozir top kelaman. Bayram. Hayriyati. Bayramni ko'ra olmayman deb o'ylovdim. Aspirantura muborak bo'lsin. Mirza Toy. Hali biz boshlagan vaqtda unaqa naturaga chiqish yo'q edi. Hamma narsa studiyani, studiya yo'q, tabiatga chiqish yo'q edi. Tabiatga birinchi qutlug'qonni Melim Ahkamov tabiatga chiqib olgan o'sha 7 qismini. Bu hamma studiyani ichida bo'lardi. Teleminiaturalar ham studiyani ichida dekoratsiya qurilardi. Dekoratsiya qurilganda ham 3-ta 4-ta joyga qo'yib qo'yardi. Har birta miniaturada yugurib-yugurib o'tib, o'sha yerda syomka qilinardi. Men bir kun esimda bor, Abdurahmon Ahmedov rahmatli bilan rol o'ynab turganda shu tepada turgan nima projektor paq etib yorilib ketdi-da, yorilib ketgandan keyin men endi unda qaradim-da, o'zimni tutib, voy dadasi, dadasi desam rahmatli Abdurahmon shunaqa yomon qo'rqib ketgan, shunaqa qo'rqib ketgan-da, men shunda menga qadir turib, men nima qilish bilmaymiz, efirda jonli menda qarab turman dadasi dadasi deyman gapirman u javob bermaydi qotib qolgandi efir jonli efir ketyapti shu bilan aytdim voy dadasi siz mana bunaqa demoqchimisiz deb uni gapini gapirib ketdim keyin anchadan keyin o'ziga kelib a dedi shu bilan shartta yopishdi yarim tasda yopishdi keyin bir past o'z-o'ziga kelib olgandan keyin davomini ettirdi qattiqroq bir asar qo'yishga to'g'ri keldi. Yoz kunlarining birida degan. Rohat ko'li eng ochilgan vaqt edi, o'sha Rohat ko'lda tasvirga oldik. Gap ochig'i birinchi kun borganimizda hamma narsa bordi. Ko'chma stansiya bormadi. PTS deymiz u. Yo'lda buzilib qoldi apparat, texnika. Ertasi kuni bordik, ertasi kuni hamma yana o'sha yerda oldik. Chiroyli uchishdi nazarimda, ancha tomoshabinni o'ylantiradigan narsa. Uni bir yaxshi tomoni Tamar Paman o'ynaganlar, Hasan Yo'ldoshov, Vaqt Qodirov, Xayrilla, Ergash Karimov bilan o'ynagan, Vaqt Qodirov bilan o'ynagan edi, Xayrilla o'ynagan. Deb qizig'i biz ana qilmaymiz, dublyaj qilmaymiz-da, azuchki qilmaymiz, lablashtirmaymiz-da. Qanday yozilgan bo'lsa shunday ketadi. Shomga qilib turib bo'lsa, Hasan aka Qozon tepasida osh qilishga sahnasi bor. Shu bundan qilib turuvdi, endi yog'ini yash kerak, ko'rish kerak. Shu vaqtda samolyot o'tib qoldi tepadan. Endi samolyotning ovozi Hasan akaning ovozini buzib ketadi bo'g'ib. Tomoshabin eshitmay qoladi. Shuning uchun qarang, aktyor zo'rligini. Kapkiri oldiladi, qozonni mundoq qilib qo'lga mundoq tashab yog'ini. Ya, mundoq qilib qizini ko'rgan bo'ldilar. Yog'ini hali mazasi pishganmi, qaynadimi, yo'qmi deb. Bir variant deb ham. Keyin
xayrlar yo'q edi o'z asarda. Unaqa sahna yo'q edi. Keyin o'shmanda bir rol topaman o'zimga. Sizlar repetitsiya qilinglar, men o'zimga rol topaman dedi. Biz repetitsiya qildik, ishladik. Bo'ldi. Mana bular chiqib ketishim bilan men kirib nasor yuraman. Nasor yuraman. Go'yo nari ikkinchi palata dedi bular. Kirib uningiz bormi, buningiz bormi deb so'rayveradi. Qayta-qaytdan. Xarakterli. Eng oxirida bunday qarasaki u erkaklar yo'q. Hasan akam yo'q, Vaqt Qodirov ham yo'q. Ularning o'rnida ayollar o'tiribdi. Ali tintaga aylanib qoldi, anqayib qoldi. Nima? Nima voqea bo'lgan ekan? Nega mening ko'zimga bunaqa ayol bo'lib ko'rindi bular? Bu yerda erkaklar o'tiruvdi yo'q hozir dedi. Shuna bunday qarasa yo'dan erkaklar kelyapti ergashiga Hasan akalar qo'lidan ko'tarib asir tushib xotinlarga. Chunki ular xotinni aldab ketganda hammasi. Aldab u yoqqa ketishgan. Uni bilib qolib orqasidan ular ham kelgan. Husan, sezgan ekansan, aytmaysanmi? Husan, Husan deyvermanglar. Mo'g'anchi bo'ldi endi bu yoq. Xo'sh, bu yoqqa nima qilamiz, gapiring. Husan, Husan, sen hali qo'limga tusharsan. Endi tushadimi, yo'qmi? Hozir keragi yo'q. Undan buyon nima qilamiz? Kattamiz, siz yo'l boshlang. Endi nima qilardik? Shu Hasan. Moshinangni katta ko'chaga olib chiqasan. Xo'sh, shartda moshinangga tushamiz-u, qochib ketamiz. Sizga gap qara. Qochib qayoqqa borardingiz? Xatlar bo'limi bor edi. Qop-qop bo'lardi. Ishonasizmi, uni o'qib ulgura olmasdim. Qop-qop shu qopga solib qo'yishardi-da, qopdan keyin bunday qopga yozib qo'yishardi miniatyuralarga. Men bu palon ko'rsatuv, bustan ko'rsatuv, keyin miniatyurachilar kirib, avtorlar boshqa qilib bittalab olib, o'qib, nekin shuni ichida men ham kirib ko'rardim. Endi xatlar yana kuchaytiringlar, zo'r bo'lyapti miniatyuralar. Deb keyin xat yozishardi. Ko'proq xat oblastlardan xat qanaqa tanqidiy masalada, mana bizada mana bunaqa masala, mana bunaqa bizada kamchiliklar bo'lyapti. Shularni yozinglar, miniatyurada ko'rsatinglar. Biz shuncha rahbarlarga borsak ham nimaga bizaga hech narsa qilib berishmayapti, lekin miniatyurani juda ham mashhur ahamiyati katta edi, mana shu tanqidiy bir kamchiliklar bor joyda. Hammasiga keyin komandirovkaga borib, o'sha yozilgan xatdagi narsalarni tekshirilardi, rostmi yolg'onmi, agar rost bo'lsa keyin borib ko'rsatib ham qilinardi. Miniatyurachilardan boshqalar o'zligi sahnalashtirishardi, o'shani yozib yana bizaga berishardi. Ekranni roli katta. Ekran bir pas odamni tanitib qo'ya qoladi. Kimsan palon? Iya! Ko'chada ko'rib qolsangiz, bunday qarab, iya! Bu Ergash Karim bu deydi. Men istardimki, mana hozir ishlayotganlar ham shu o'zini ishiga mehr-muhabbat bilan qarasa, mana Ergash Karimga o'xshagan, Hasan akaga o'xshagan, Melakalarga o'xshagan bo'lib o'sha xalqqa aytmoqchi bo'lgan fikrlarini yaqqol etsa, tomoshabin ko'rib maza qilsa uni. Demak, ustoz, biz bugun teleminiatyurlar teatri haqidagi fikrlarimizni taqdim etdik va mana shu ko'rsatuv haqidagi fikrlar bilan, ma'lumotlar bilan tanishdik. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ham aynan televideniya olamidagi hajviy dasturlarni birin-ketin yoritishda davom etamiz. Shu bilan bugungi uchrashuvimiz nihoyasiga yetdi. Yana kelgusi ko'rsatuvlarda suhbatlashguncha xayrlashamiz. Demak, O'zbekiston tarixi telekanalida O'zbekiston televideniyasining 65 yilligiga bag'ishlangan turkum ko'rsatuvlar davom etadi. Bizning keyingi hikoyalarimizni ham albatta o'tkazib yubormang. Salomat bo'ling.